Turramxon. Maylisga ano novchani ham chaqiring. Chaqirib bo'lganman o'sha. Aman bo'lingi. Aman bo'lingi. O'zbekistonda yashaysiz. O'zbekcha gapirish bilmaysiz. Между прочим. Ya bo'ldi. Qon bosimni oshirib yuborasiz. Qog'oz qalam oling. Yozib olasiz. Короче, qisqasi bo'ladi. Aha. Zato, men qilsa ham baribir. Ещё? Ещё yana bo'ladi. То есть, ya'ni bo'ladi. Даже хатоки bo'ladimi? Yosh bola ham biladi. Yozdingizmi? 1 minut. 1 daqiqa bo'ladi. Кстати, aytgancha desa bo'ladi. Уже bu allaqachon. Ignore, e'tibor qilmaslik. Потому что, chunki. Qarang, bilmasdik. Inglizcha so'zlar ham bor. Aytaverib qilas bezor. Message, xabar bo'ladi. Insight, taassurot. Feedback bu munosabat. Yoki bo'lmasa izoh. Crash degan so'z ham bor. Crash yoqimtoy degani. Ya'ni menga o'xshagan. Bo'ldi, ro'yxat tugadi. Discomfort. Noqulaylik. Shuncha so'zni qattan bilasiz? Biz ham bir o'rganaylik. Aman bo'lingi. Aman bo'lingi. Ibrat farzandlari bor. Savodxonlik darslari bor. Hammasi bepul, tayyor. Telefonga yuklab oling. Xo'p. O'zbekcha yodlab oling. Go'shakka qarab o'ring. Alo. Ha. Ha men. Sarimsoq piyozman. O'zing kimsan? Ha? Shoptali xoqimsan? Yo. Yo, ana kotibam bor-u, sir. Tasqarroq. Ha. Lampashcha. Lampashcha. Hop, hop. Hop, mayli. Gaplashamiz. Hop. Hop, hop. Davay. Ha? Nima qilib serrayib turibsiz? O'tiring, ishingizni qiling. Motivatsiya qolib ketdi. Motivatsiyani topib kelasiz. Lampashcha. Voy, sarimsoq piyozi. Lampashcha.